Aşık bulup Rabbingning jamaliga jannatga yordam bergin Allah. 15. Bab. Mujahid ve murabitning roza ve namazlarının fazilati. Abu Sa'id Khudri radiyallahu anhudan rivayet qilindi ki Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem mundaq degan: Kimki Allah yo'lida bir kun roza tutsa, shu bir kunning sababi bilan Allah onun yüzünü do'zaxdan 70 yillik yiroq qildi. Salaf solihlarning ko'pinchisi jihadda roza tutatdi. Ular Allahning dargohidan ajr umid qilib, Allahning roziligini tilab, hamda uning behisob savobiga qiziqib, rozasini buzmay urush qiladi. Tövende ulardan ba'zilarini misol keltirib o'tamiz. 1. Sahoba Abdullah ibn Mahrama radiyallahu anhu. Abdullah ibn Ömer radiyallahu anhu mundaq deydi: Men Yamama jangida Abdullah ibn Mahrama ve Abu Huzayfaning azodkardisi Salim bilan birga bo'ldim. İçimizden her bireylen bir kundan kuzatchilik qilatdik. Jang bo'lgan kuni kuzatchilik qilish navbati men kelgan edi. Shuning bilan men jang maydoniga kelib, Abdullah ibn Mahramani ig'ir yaralangan holda ko'rdim. Uning hayoti oxirgi minutlarga kelib qolgan bo'lib, u shu vaqtda ro'zdor edi. U meni ko'rib, iftor vaqti bo'ldimi dedi. Men yo'q texi desam, u menga bu qochida suv ilib kelgan. Kun patgan chog'da iftor qilaman dedi. Men uningga suv berib, bir ozdan keyin qishig'i qaytib kelsam, u allaburun jon uzib qopti. 2. Ayna ismli ko'r bilan mundashgan yosh mujohid yigit. Sabit Bunani mundaq deydi: Ma'lum bir zamonda yoshligida nurg'un janglarga qatnashgan bir yigit shahidlikni shunchalik orzu qilgan bo'lsa-mu, lekin jangdan doim salomat chiqadi. Shuning bilan u o'z-o'ziga: Men shahidlikni shunchalik orzu qilgan bo'lsam-mu, nisib bo'lmadi. Agar bu qitim uyga qaytsam, cho'qim o'ylanaman dedi. Tushlik aram ilish vaqtida u yigit bir chidirda uxlayotdi. Hamrohlari uni peshin namoziga uyg'otgan edi, u uyg'onib yig'lab ketdi. Hamrohlari uningga biror musibat yetgan o'xshaydi deb ansirab, uningga ishortishga boshladi. Yigit ularga: "Menga yetish bo'lmadi. Tushimda bir kishi kelib, menga ayoling Aynaning qishig'i yur" dedi. Men o'rnimdan turdim. Biz bir opaq va pokiz zaminda mondiq ve bir baq yetib keldik. Men uningdek go'zal bog'ni hech bir ko'rib boqmagan edim. U bog'da 10 qizchaq bor bo'lib, men ulardek go'zal qizlarni asla ko'rib boqmagan edim. Men ulardan birarining Ayna bo'lishni orzu qilib, sizlarning qaysinglar Ayna bo'lsizlar deb so'rasam, ular: "U bizning oldimizda, biz uning xizmatchilari" deb javob berdi. Men hamrohim bilan mengib yana bir bog' kelib qoldik. Bu bog' ilgirkidanmi go'zal edi. Bu bog'da ilgirki 10 qizdimi go'zal 20 qizchaqni uchratdim. Men ulardan birarining hur Ayna bo'lishini orzu qilib, qaysinglar Ayna bo'lisizlar deb so'rasam, ular: "U bizning oldimizda, biz uning xizmatchilari" dedi. Men yana 30 qizchaq bilan uchrashib, oldidagi qizlar bilan deyishgan gaplarni deyishgandan keyin ondan qizil yoqutdan yasalgan ichki kavak bir qasrga yetib keldim. Uning nuri atrofni yo'ritib turardi. Hamrohim menga kirgin dedi. Men qasrga kirib qarasam, ichida shunchalik bir go'zal qiz bor ediki, uning nuri oldida qasrning nuri xiralashib qoladi. Ikkimiz bir-birimiz bilan bir soatcha mondashdik. Ondan hamrohim: "Men qaytamiz" dedi. Men uning gapiga qarshi chiqolmay o'rnimdan turdim. Qizchaq mening peshimdan tutib turib, "Kechda mening qishimda iftor qiling" dedi. "Sizlar meni uyg'otgandan keyin men uning tushganligini bilib yig'lab ketdim" dedi. Uzun o'tmay otqa minish nidosi chaqirildi. Jang qizib ketdi. Mujohidlar dushmanlar bilan toki kun patqicha jang qildi. Kun bitib iftor vaqti bo'ldi. Yiliqi ro'zdor mujohid yigit shahid bo'lgan holda Allohga uchrashdi. Allah yo'lidagi mujohidning ibodati mayli roza, namoz, Qur'on tilovati, Allohni zikr qilish, Allohga tasbih aytish va yoki Allohga tavba istig'for aytish bo'lsin,
uningga 700 asligacha, hatto uningdimi ko'p ajr berildi. وأرتل آيات القرآن وأقابل فيها زوجي وبنيها وأعانق أهلي والإخوان